77 yılda ishlab chiqarilgan. Mana hurmatli obunachilar, 01 so'ragan akalarimiz talablariga binoan 01lar 87 yılda ishlab chiqargan 06 akalar. 97 yılda ishlab chiqargan akalar Espero so'ragan akalarimizga mana. Arzonidan-a? Kichcha qurtlardan bir oy davomida bezarar quturmoqchi bo'lganlarga mana bunaqa Bindex tabletka, sirop, tikvini kapsulalar bir oy davomida ichasizlar. Gijjani 120 xildan oshiq turini xaltachasigacha qo'shib tushirib tashlaydi, garantiyasi bor. Ki Sankt-Peterburgda Sydney Площадь, Садовый 32. Narichida bor, dastavkamiz mutlaq bepul. Bizning ofis magazinlarimizga metro avtozavod 3-chi vuxotdan chiqishingiz bilan chap tarafga to'g'ridagi Abunoy Center'ga kirishingiz mumkin. Abunoy Center'ga ichiga kirishingiz bilan o'ng tarafda Abu Sahi deb yozib qo'yilgan, shuni ichiga kirasizlar. 81 yilda ishlab chiqarilgan. 02 so'ragan akalarimizga akalar mana. 2000 yilda ishlab chiqarilgan, hurmatli obunachilar, 06 ishqozlariga ko'raverasizlar akalar mana. 2000 yilda ishlab chiqarilgan akalar 3110. Satizmi buni? Nechi pul bo'ldi? 32. 33. 33. Bo'ldi, 3300 satizmi? 3300'ga satılıbdi akalar. Aziz obunachilar, barchaga assalomu alaykum. Qo'qon bozoridamiz. 06-07-01 Samara. Shunga o'xshagan mashina so'ragan akalarimizga, pirashkavoz so'ragan akalarimizga 1000 dollarlik pirashkavozlar. Shoshilinglar akalar, metanlari boridan. Eng qizig'i 8 millionlik mashinalarni ham ko'rsatdim. Metani 100 talik ichida metani borlardan. Videoda ko'ramiz, like bosib kanalga obuna o'tirsalaring, raqobat kuchaygan bozorda akalar. Bosamiz gazini. Statistik ma'lumotlarga ko'ra, hozirgi kunda 25 yoshdan oshgan erkaklarning 50%, 40 yoshdan o'tgan erkaklarning 80% prostata bezi muammolaridan aziyat chekishadi. Surunkali prostatit, prostata bezi adenomasi va erkaklarda yetishmovchilik bo'lgan nozik masalalardagi kasalliklar mana shular jumlasidandir. Bunday holatlarda esa Prostamix Herbal pastasi sizga yordam beradi. Boshlang'ich belgilari sezilmaydigan bu muammolarni vaqtida bartaraf etmaslik og'ir asoratlarga olib kelishligiga hech kimga sir emas. Yili necha yilda aka? 77 yilda ishlab chiqarilgan. Mana hurmatli obunachilar, 01 so'ragan akalarimiz talablariga binoan 01lar mana shu yerlarda bor ekan xolos. Kraska necha foiz aka bunda? Polnimi? Qani ochinchi? Polni kraska bo'lgan. Motor rasxod yo'qmi? Yo'q, rasxod yo'q. Bo'ldi, metani bor ekan. 65 talik-a? 65 talik temir metani bor ekanlar. Mana. Mashina minaman degan insonlar bo'lsa, kela ko'rishlaring mumkin mana. Polilari, chiqollari qilingan. Endi rabochiy mashina puliga yarasha albatta, arzon mashinalardan so'rayapti bular uchun. Temir metan. Hoş narsa bo'lgan, boshqa. Izlasa ham to'g'ri qolmaydi-da. Endi arzonroq bir narsa qilayap turgan insonlar, dehqonchilikka kerak bo'lgan insonlarga dalapala, hamma yo'q ishlatsangiz bo'ladi. Eng qizig'i chiqolan yig'ishtirib tashlab boshqa talab bir himchistki qilib chiroyli qilib minsangiz ham bo'ladi akalar. Puliga yarasha mashina. 10 million kami bor deyapti akalar. 800 dollar naqd bo'lsa beraman deyapti. Telefon nomeringiz 97'lik 415 2118. O'zingizning nomeringizni berdingiz. Dokumentda muammo yo'q. Xudo xolasa. Balolari almashtirilmaydi-a? Yaxshi. Metanda qancha yuradi? Metanda 200 ga yaqinlar. 200 kilometrga yaqin yuradi ekan mana. Bilkasini 87 yilda ishlab chiqargan 06 akalar. Bo'ldi aka, metani bor. Motor qanaqa buni aka? Motor 03. 03 motor. Radiator, antifriz ko'taradi, Farg'ona diska. Aha. Antifriz ko'taradi, laboylar qimmatlar, salonlar qo'yilgan. Ya'ni chiqollari, polilari, nullar bo'lgan, magnitofonlari bor aka. Magnitofonlar bor edi. Salonda yangi chiqol poli. Niva qancha sotdingiz aka? Nivani. Berverdiniz mi ki? Benzin yürüyor hocam. Ha, benzin yürüyor. Balon var eken, diski yok eken. Diski koyduğum var. Bu ne işte bu? 80 talik. Kaç yürüyor? 8 yıl geçer. Kaç yürüyor? 250 km yuradi bemalol. Mana.
o'ng tarafida o'tadi. O'ng qo'lda, o'ng qo'lda o'tadi. A o'tadi-da, endi egasi endi. Nech pul narxi aka? Narx 25 million? Kammi bor? Nech puldi ko'rdi aka bozorda? 20 ani ko'rdi. Berasmi? Yo, chichcha ustiga yutdi. 20 ani ustiga yutsa berib yuboraman. Telefon nomeringiz? 90lik. 90lik? 150lik. 150lik? 0097. 0097. O'zingiz nomeringiz a? Bo'laveradi. Hurmatli obunachilar, qo'ng'iroq qilasizlar. Kelishtirib beray, orqalar tanirovka bo'lgan, mexanik ham aytafonlari bor. Motor, korobka, hech narsa qilmaysiz akalar. Mana, tayyor 06. Olaman deganlarga. 7-yil? 97-yilda ishlab chiqargan akalar, Espero so'ragan akalarimizga mana. Arzonidan-a? Temir metal 19 metalni pechalar qoldi. O'zimizning nomimizda. Mashina ya? Bo'ldi. Zapaska ham bor ekan-a? Bor, bor. Aga Toshkent City'ni shu qurdi. Ye. Jonot qudoyga shuni oldida bo'lgan shu mashina. Aga bu oyda. Quringlar, botamiz. Balonlar zo'r, luksida, ey luksida. Tomdan past kraska. Tomdan past kraska. Bitta moyga bo'lish kerak ekan-da, generalni aka bu. Albatta, aka. O'yinida ochib qolib ketgan, nech pul ekan? Voy, bu 20 million. Espero so'raganlardan aka. 20 million. Ha, aka. Bo'ldi. Qani qachinchi motor bitta ko'rayapsiz aka shu joyga? Mana. Motorga javob bir qoshiq yog' yemaydi aka. Yog' rasot qilmaydi. Yo'q, yo'q, javob. Metani bor. Bor 100 tali 10 ta. Bo'ldi. Qancha yuradi aka metanda? 270 280. 270 280 atrof yuradi. 20 million. Kami bor. Kichik tyotkada ko'p bas. Nech pul qilishdi aka? Qisqa, aka siz aytsangiz shunga qarab qo'ng'iroq qiladi, sizni bezovta qilishmaydi. 16 million yig'ib berilmadi. Qo'shsa sotasiz. Qo'shsa sotiladi. Qanaqa bir 500 qo'shsa sotib olasiz? 500 balki ko'proq qo'shsa beraveramiz aka. Bo'ldi, 16 millionga bermadi aka. Berilmadi. Qo'shilsa sotiladi shunga. Telefon nomeringiz. 15 kun nasiyasi ham bor aka. Nasiyasi. Telefon nomeringiz 91lik. 91lik. 153. 153. 57. 57. 65. 65 raqami chiqiladi mana akalar. 10 millionni berib turib. Aha. 12-15 kun nasiyasi ham beriladi. Bo'ldi, 10 millionni bersalaring, qolganini ichib olsa, bir oy deng aka, sal pulni topib oladi. Motor bir qoshiq yog' yemaydi, jigoyda puliga. Aha. Yesa, mashinani berib yuboraveradi. Qaytarib a? Bo'ldi aka. Nomimizda. Qo'ng'iroq qilishga kelishasiz. Ha, 81-yilda ishlab chiqarilgan. 02 so'ragan akalarimizga akalar mana. Tayyor tepasida bagaji bor edan akalar, tanirovkalari bo'lgan. Afsona tib aka. Ana ochinchi buni, birat. Metani bormi buni? Metani pastda. Bor a? Ha, 65 ta. 65 talik temir metani bor ekan akalar mana. Tanirovka bo'lgan. Hop, chexollari bor mana, barlari bor, magnitofonlari bor albatta mana, rol. Ya'ni koja. Polni bo'lganmi bu aka? Polni bo'lgan ekan-da. Ana zulmiyapti. Yo'q yemi. Morasot qilmaydi. Metan stanovka bo'lgan mana. Motor rasxoti yo'q. Qancha yuradi aka bu metandan? 65 tani metandan bor. 200 yuradimi? 200 dan oshadi. 250 atrofida yuradi, ha? Nech pul so'rayapsiz aka? Bo'liga qo'ng'iroq qilib aytavering. 20 million. Kami bor. Kami bor. Qancha qilishdi bozor aka? Hozir 15 qilishdi berganim yo'q. 15 million narx qilishdi bermadingiz. Qo'shilsa sotasiz. Qo'shilsa beraman. Jichcha-picha. Telefon nomer? 90lik. 90lik? 260 360 66 92 raqami chiqaradi. O'zingizning nomeringizni beryapsizmi? Bo'ldi aka. Qo'ng'iroq qilishga. Qayerdagi bu? Qo'qondagi. Xo'p, bozor bersin. 99mi bu? Oxirimi 99? 2000. 2000? 2000-yilda ishlab chiqarilgan, hurmatli obunachilar, 06 ishqozlariga. Ko'rasizlar akalar mana 06 larda. Mana holatlari. Mana metani bor. Metani nechta ekan aka? 65 ta. 65 talik. Temir metan 50lik bu. Namangandanmi aka mashina? Rishtonda bitadi aka. Ha, siz o'zingiz bilan. Nomingizda. Generalnidamisiz? Ha. Bo'ldi, generalnida ekan akalar. Mana magnitofonlarigacha bor, chexollari, pulilari hamma yo'g'i joyida mana. Mana tanirovkalarigacha bo'lgan ekan mana mashinamiz. Mahallangizning mashinasimi bu? Bo'ldi. Qani qachinchi bo'lmasa aka buni?
mana metan. Zapaskasi bor, metani bor. Benzinga ham yuradi aka. Benzinga ham yuradi. Ko'rinishlar arkadaşlar. Narx qancha endi buni? Narxi 3000 dollardan tushib berasiz. Kami bor. Qancha qilishdi aka bozor? 2300 dollar narx qilishdi. Balolar yaxshi ekan. Qo'shilsa sotasiz. Ha, shunda berib yuborsangiz bo'lmaymi qo'shmasdan? Qoplamayman. Telefon nomeringiz? 90lik 143 0986 raqam chiqib turadi. Dokument tamomi yo'q. Kraskasi necha foizdi buni? Tomdan past yetildi. Tomdan past polni bo'lgan, ha? Motor mo'z. Hamma yo'q. Xadavoylari joyida. Bo'ldi aka. Bozorni bersin. 200 yurami? Yurmaymi 200? 200 yurmaymi metanda? Yursa kerak. Bilmaysa? Savdo bo'lyapti. Yilda ishlab chiqargan ekanlar 31 10. 34 000 yurgan? 34 000 yurgani ekan mana. Yurmagan ekanda почти. Krapanda. Mana. Ko'raveramiz akalar. Mana aka. Qancha deyapsiz mana? Keling aka bitta o'riga mashinani suyamga qo'ray. Mana akalar ko'raverasizlar. Yurgan 34 ming yurgan ekan mashinalar mana. Aloqaga chiqib o'rasizlar, kelishtirib beradi narxini. Volga. Dankrad kuluch, mana bunaqa narsalari zapaskasigacha bor. Metan nechtalik buni aka? Krapani. 65 talikdan, ha? 65 talik. Qancha so'rayapsiz? Degan yo'q aka. Mashinani 5.5 deb. 5.5? Kami bor. Kami bor. Nech pul qilishdi? 4.5ga berdim. 4.5ga berganingiz yo'q. Qo'shilsa sotiladi. 4.5 ga qo'shsa sotasiz. Ha, qo'shdim. Telefon nomeringiz aka? 95lik 770 22 30 raqamni chiqib so'ra. O'zingiz nomeringizmi? Ha, bo'ldi. Yo, yangi bo'ldi kasb qilyapti bo'lmi kishi? Hoja aka sotdingizmi buni? Nech pul bo'ldi? 3-2. 3-3. 3-3. Bo'ldi, 3300 ga sotdingizmi? 3300 ga sotilibdi akalar. Mana. 90-yil ishlab chiqargan akalar. Pirashkavoz so'ragan akalarimizga mana. Pirashkavoz. Ochinchi aka buni? Motorni? Motor. Ha. Motor toza. Rasvod qilmaydi. Yo'q. Bitta rasvod, xadavoy rasvod bor. Bitta xadavoy rasvod qiladi xolos. Bo'ldi. Afsona tibi aka. Nima desak? Afsona tibi deyman aka. Mana. Nechta tonna oladi aka bu? Yuk. 1 tonna ko'taradi. Metani bor. Nechtalik? 100talik. 100talik. Bu zavodskoy, to'g'rimi? Zavodskoy, ha? 20 million so'rayapsizmi? 20 million so'rayapsiz. Qimmat emasmi? Tushib beramiz, ha? Ha, tushib berasiz, ha? Tushib beramiz. Bo'ldi. Qancha qilib beramiz aka? Bizga 10ta qilib beramiz. Endi qancha? Shunga qarab chiqishadi aka, sizga ham hali bemandan bemani bezuta qilgan kerak emas, to'g'rimi? Bo'lida qaroq qilib aytsangiz aka, telefon qilishadi. 15 million atrofida. 15 million atrofida. Naqd pul 12 ga berib yuborasiz aka, bo'lsa? Shunday oshiroq. Chicha oshiqroq? Gazga dokumenti bor. Ha, gazga dokumenti bor. 12 ga qo'shadimi 12 millionga? Qo'shadi 12 millionga. 1000 dollarga berasizmi naqd bo'lsa? Berasizmi? 1000 dollar puli bor, qo'ng'iroq qilsinmi? Aniqmi?
Bo'ldi, telefon nomeringiz? 91. 91lik? 148. 148. 36 86 raqamni chiqaradi. 1000 dollar puli bo'lsa mana akalar. Radnoy pirojka bo'z. Plus metani ham bor akalar, aka. Dokumenti ham bormi? Bo'ldi, aka. 84-yilda ishlab chiqarilgan Moskvi so'ragan akalarimizga mana Moskvichlardan ko'rsatib yuboramiz akalar. Bir voshdan ko'raverasizlar. Mana. Metani bor. Motor rasvod qilmaydi, a? Bo'ldi. Motor rasvod ham qilmaydi. Gap yo'q. Ha. Balonlar yangi ekan-a? Yangi balon qo'ygansizmi aka? To'rtta balon yangi mana. To'rtta balon yangi akalar mana. Chexollari, barlari bor akalar mana. Ko'raverasizlar. Ye. Ta ichkarini nima qilib olar ekan-da, aka bir ko'rsatib olar ekan-da, ha? Bo'ldi, shu g'ulpi-g'ullarni qo'yib olar. Buni oching chaqasizmi? Yo'q, o'zi ochiqmi? Motor qilingan, yog' yemaydi motor. Motor qilingan, yog' yemaydi. Metan nechtalik aka? 100 talik. 100 talik metan benzinga yuradi. Yo'q. Ha, yurmayapti benzinga. Ko'rsatib olar ekan-da, ha? Ko'raverasizlar akalar. Normal akalarimiz bo'lsa, aloqaga chiqsizlaring, narxini kelishtirib beradi. Nech pul narx? 15 million. 15 million. Kami bor. Nech pul qilishdi aka? Hozir hech kim qilgani yo'q. Narx bo'lgan yo'q. Narx pulga qancha berib yuborasiz aka? Kelishamizda. Bir 900 dollar puli bor sizmi dollarga? Yo'q. Menga berasizmi? Ha, shunga boradi aka siz aytganga. Ba'zi siz ham 10 nech million so'rashadi ular ham. Yo 12 million so'rashadi, shunga qarab o'zi yetib boradi aka siz aytganga. Berasizmi? Narx bo'lsa? Telefon nomeringiz? 560. 560. 90lik 560. 62-26 62-26 raqam chiqaveradi. Bo'laveradi. 94-yilda ishlab chiqarilgan akalar. 06 so'ragan akalarimiz. 06 bu? 06. Motor rasxod bormi? Motor rasxodi yo'q mana akalar. Metan ustanovka bo'lgan. Motor qilingan, ha? Motorlari zo'r. Zo'r. Bo'ldi. Pardalar bor ekan orqasida. Eng qizig'i eng zo'ri akalar. Magnitofonigacha bor akalar. Tuzimiz aka, metallari bor ekan mana. Benzin ham yuradi ekan mashina. Yaxshimisiz aka? Tuzimiz. Rahmat aka. Mana. Ishqoz insonlar qo'ng'iroq qilaverasizlar, kelishtirib beradi mana narxini. Pulmi ya? Hamma taraf. Nechi pul o'zi aka bu? Bo'lishi 2.5 ming dollar. Kami yo'q, so'rash kerak yo'q. Bo'ldi. Telefon nomeringiz? 90lik. 852. 852. 0064. 0064 raqam chiqaveradi. Qayerdaki bu aka? Qo'qonniki. Chipcha so'rasizmi aka buni narxini? Oxiri to'xtashida. Ha, to'xtashini aytib qo'ydingizmi? Bu variant ham yuram. Maqbulga aka. Mayli aka, bozorga chiqing. 208ga sotdi. 208. Yili nechchi buni? 96. 06 208 sotibdi aka. Mashinamiz ham. Mashinamiz sotamiz aka, siz nima qilamiz hozir aka? Xo'p, necha yil aka? 93. 93-yilda ishlab chiqarilgan. Hurmatli obunachilar, 04 so'ragan akalarimiz mana 04. Tepasida bagajchi bor polni. O'ylayotganmiz. Pollik chexollari bo'lgan. Mana. Nimani edi bu ichkarida? Nimani edi chiqyapti? Metan edi chiqyaptimi? Ha. Qani ochingchi aka? Ha, o'zi ochar ekan-da. Metani bor. Metani ham, benzin ham. Motor rasvod qilmaydi. Motor tarafga moslar ochiladi. Hamma yo'g'i joyida, ha? Bo'ldi, xo'p, mana. Qancha so'rayapsiz? 2.5. 2.5 ming dollar bo'lishi, siznikini ham. Sizdan ham so'rashmaydi. A narxisin chipcha aka. To'g'rimi hoji bo'l, nima deysiz? Chipcha so'raydi-da, 2.5 deganingiz bilan. Shunday o'tib berasiz. Telefon nomeringiz? 33lik. 33lik 441. 6307 raqam chiqaveradi. Dokument tamommi yo'q? Olgan odam rasvod qilmaydi. Rasvod qilmaydi. Sog' bo'lasiz.